O'zbekiston Super Kubogida darhaqiqat ketma-ket bir xil jamoalar to'qnash kelyapti. Oldingi to'qnashuvlarda Paxtakor va Nasafni haqiqatan O'zbekistonning ikkita eng kuchli jamoasi to'qnash kelyapti deb aytsak bo'lardi. Bu holatda hozirgi Super Kubokdan oldin bu fikrga biroz qarshi fikr bildiraman. Ya'ni Paxtakor ham Nasaf ham hozirgi holatda o'tgan yilgilardan kuchsizlangan, balkim jadvalda ham, mavsumda ham eng yaxshi jamoalar emasdir. Bu holatda nima bo'ladi? Paxtakor uchun ham, Nasaf uchun ham Super Kubok so'nggi ilinch, mavsumni kubok bilan tugatish, sovrin bilan tugatishga bo'lgan imkoniyat. Bu o'tgan yilgilardan-da kuchliroq raqobatni yuzaga keltiradi deb o'ylayman. Nasafga keladigan bo'lsa, kubokdan chiqib ketdi, chempionatda ham hali mavsum uzoq, raqobat kuchli. Ro'ziqul Berdiyev va uning shogirdlari mavsumni qaysir ma'noda hozirgi holatda qutqarish uchun va kayfiyatni yaxshilab olish uchun kubokni qo'lga kiritishga harakat qiladi, lekin tarkibda e'tibor qaratdik, muammolari bor. Ayniqsa Nasaf so'nggi yillar hozirgichalik himoyadagi muammolarga duch kelmagan, markaziy himoyachilari qolmayapti, jarohat olgan, ketishdi o'tgan mavsum yakunida yetakchilar. Mana shu holatda Berdiyevning muammolari ko'proq. Endi Paxtakorda ham muammolar kam emas, baribir tarkib yosharganidan keyin Shatskiy ham yangi jamoa qurishga qiynalyapti. Jang bo'ladi, teng kurash. Kichik ustunlikni Nasafga beraman, lekin Paxtakor ham qarab turmaydi. Juda kichik ustunlik Nasafda. Super Kubokni qo'lga kiritish borasida taxminiy hisob gollar kutyapman. 1-2, 2-3 golli final bo'ladi deb o'ylayman. Ya'ni balkim ko'proq gol ham ko'rishimiz mumkin. Juda ehtiyotkor bo'lmaydi, chunki ikki jamoada ham himoya muammo, himoyadagi muammoni esa jamoalar, murabbiylar hujum bilan yopishga harakat qilsa kerak.